Abuzada uçraştırganimdan, siz bilan ham uchrashganimdan, tanishganimdan xursandman. Sağ olun ya. Tanajoning sağ bo'lsin. Stenalar tosh bilan terilgan qishiq. Mana bunaqa bo'lib ketgan endi hozir kameradan unchalik ko'rinmaydi. Kelinglar, akalar, kelinglar. Usta necha kunda bitadi, tayyor bo'ladi? Darrov tayyor bo'ladi, 2 kun. Ichkarida ham beshikni masallash kerak. 2 kun, 3 kunda. Like'larni bosib, dumlab turingiz. Ey rahmat akajon. Bizni kanalga o'tib, bizni kanalni ham qo'llab-quvvatlaringizlar, obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yingizlar. Usta Bekzod deb yozsalar ham chiqadi akam kanallar. Bizlaringiz chiqadi. Nasib bo'lsa biz ham yaxshi niyatda shu qiynalgan oilalarga xizmat qilamiz qo'ldan kelguncha deb shu yo'lga chiqamiz. Aziz obunachilar, mana Samarqanddan kelib bechora ishlayapti. Kecha, kecha kechqurun yetib kelishdi. Imkon qadar endi yordam qilamiz, duo qiladi. Nimalarga ham, blogerlarga ham rahmat, mana shunday savoblishga qo'l uribdi. Qo'shimcha kuchlar keldi sizlar. Buni bir yo'li menga solavering-a? Shunday, shunday. Shu qulayroq bo'ladi, solib o'tirilmaydi. Turgan bo'lsa, mana biz ham mana hasharga kiyib o'tiribmiz. Yordamni ayamangizlar. Mana shunga. Aslangani olib keldizmi? Moddiy yordamlari bilan shunchadan shuncha ishlar amalga oshirilyapti. Aksariyat ko'p narsalardan qarzan bo'lib qolyapmiz. Qo'llab turinglar aziz obunachilar. Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar, sog'misizlar, tanjonlaringiz sog'mi? Yana bir yangi kun, yana bir yangi tong, hamma mu'min musulmon ahliga muborak bo'lsin. Bizni ko'rib turgan ko'zlaringiz qachon g'am ko'rmasin, dard ko'rmasin. Hojonalarimiz, hojdadalarimiz, qolaversa musofir yurtida yurgan aka-uka opa-singillarimiz sog' bo'lsin. Hamma-hammalarni yaxshi ko'raman sizlar. Bugungi ish jarayonimiz xudo xolasa mana o'sha proyektimizdan boshlandi, ya'ni ona xonimizni xonadonlarga keldik. Biz bilan birgalikda azizlar Samarqand viloyatidan kelgan akamiz, ya'ni o'sha Usta Bekzod, ko'pchilikka ma'lum Usta Bekzod nomi ostida chiqadigan akamiz keldilar. Qo'llaridan kelgancha maslahatlarini berishyapti. Shu ishlarga bosh-qosh bo'lishyapti. Birga-birga xudo xolasa shu ishlarda amalga oshiramiz deb yaxshi niyatlarda qilganmiz. Hatta bo'layotgan ish jarayonlaridan ozmuncha bo'lsa ham sizlarni tanishtirib o'tsam, xudo xolasa, inshaalloh bugun o'sha ichkariga ketadigan narsalarni o'lcha boshqa qilib kerakli narsalarni olib kelamiz hozir xudo xolasa. Bugundan endi qattiq tashab bir haftaning ichida inshaalloh bu xonadonni bitkizib topshiramiz degan yaxshi niyatda biz xudo xolasa, chunki Sardor aka ham uyida to'y, aqa bormasa ham bo'lmaydi. 30-chi kunga to'yni kuni chiqqan xudo xolasa, hamma-hammalarni yana alohida aytamiz inshaalloh. O'shaning uchun bir haftaning ichida shu xonadonni chiroyli qilib holatga keltirib, mana azizlar, hammalarni kutgan Usta Bekzod. Ya assalomu alaykum, assalomu alaykum. Hurmatli Dalina TV kanalining Abdurashidjon ukamizning kanalining ashaddiy ashaddiy obunachilari. Sog'misizlar, salomatmisizlar, tanjonlaringiz sog'mi? Allohga shukr, sizlar bilan ham g'oyibona uzada uchrashib turganimdan, siz bilan ham uchrashganimdan, tanishganimdan xursandman. Sog' bo'ling aka, tanajoning sog' bo'lsin. Azizlar keldik mana. Tanishdik bu kishilar bilan. Xudo xolasa nasib bo'lsa bugun sekin boshlamoqchimiz, maslahatlashib ichkarilarda, tashqarilarda, ishlarda. Yana bir ikkita ustalar ham kelmoqchi. Azizlar qo'llab-quvvatlab turingizlar. Onaxon ham kecha Dalisaga yotqizdik. Xudo xolasa yaxshi bo'lib ketadi. Umidi katta onaxonda. Ilohim, ilohim, duo qilib turinglar. Ko'pchilik duo qilib tursalaringiz yaxshi bo'lib ketadi. Alloh g'oyibidan bersa hech narsa emas. Hech narsa emas. Samarqandga ham olib borilganini ham aytib o'tkating. Siz bordingiz-ku billa-billa. Endi doktorlar og'ir o'tkazib qo'yibsizlar, deyapti.
Şimdi Allah'tan bir an. İnşallah. Şimdi ben liseden gelince, şu üyelerin çırayla kıp, ısıkına kıp, oradan gelince, hizmet kıp, yardımlarımızı kıp, insanlarımızı kıp, gitmemiz bir gelikte. Bu vakitini izazlar. Daha nasıl? İçgarlarda şimdi bir maslahat kıp, demek kılığımız şunlardır, göreyim kanı. Çetti kanı, yumuşa aylantır olalımız da kameranı. Bana zinalarım tayyor. Endi ozmuncha qimmatlab turibdi endi bugun. Xudo xolasa. Betonlab. Betonlab. Xo'sh, Abdurajjon. Nima qildi akajon qani? Kirlaysiz aytingchi. Endi tomonga quyoshdi. Hozir. Hozirlar Sardorbek bilan bu patolog plastik qilamiz deyapti. Stenalar endi hozirlar kingizdan da bayqa. Stenalar tosh bilan dirilgan qiyshiq. Mana bunaqa bo'lib ketgan endi hozir kameradan unchalik ko'rinmaydi. Endi buni loy bilan samolni qilib mayaktaylab tekislab padmay qilib shu yer desak qurmaydi. Havo sovuq. Havo sovuq ko'ryapsizku. Shunga endi qo'ldan kelguncha rodband topib burchaklarni to'g'rilasak tepani to'g'rilasak o'rtalar uncha bilinmaydida. Ustidan bitta jitka bo'yoramiz deyapti. Ha, zo'r, issiqqina bo'ladi o'sha. Xudo xolasa. Patologni dekoraplast qilamiz deyapti. Ha, bir yo'li chiroyli bo'lib qolar ekanda. Shunday deb kelishdi. Endi bu atkoslar ham hali qanday quritib olamiz, bilmayman. Kulloy yuboraman. Turgan joyda kecha ochildi. Shu eshikka joy ochildi battan. Ya'ni o'sha mana mehmonxonadan kelib turib, spalniga kirib ketiladi. Spalnidan keyin hammomga ham o'tsa bo'laveradi. Ha, akvat keldi, akvat. Chiringlar, chiringlar, chiringlar. Salomlashib bersalar ham bo'laveradi obunachilar bilan. Ha, zo'rmi? Sog'lar yaxshimi? Metr bilan nimani otdim? Daftar otdim. Shu uymi edi? Ha, mana shu uy. Mamani uyi. Voy, yigitlar ketdimi, vodiyliklar? Yo'q, mana vodiyliklar shu yerda, hammasi yo'q. Aha, shu mokri asfaltda shu yoqdimi? Ha, sherigimizniki hozir keladi. Kamchiliklar bor, yana ketishdi ular. Yaxshi. Yo'q, metr bilan nimani otdim? Hurmatli aziz obunachilar, mana o'sha Akfa eshik romlarda o'lchaydigan ustalarimiz kelishdi. Xudo xolasi bugun zakazni berib bersak, usta necha kunda bitadi, tayyor bo'ladi? Darrov tayyor bo'ladi, 2-3 kun. Ichkarida ham eshikni masallashtirib. 2 kun, 3 kunda? Ay, 2 kun tayyor. 2 kun ham deng, ana. Ay, 2 kunda tayyor. 3 kunda. Xudo xolasi 2 kunda tayyor bo'lar ekan inshaalloh. Duo qilib turinglar, qo'llab-quvvatlab turinglar azizlar. Endi shuncha ishlarni amalga oshirishni o'zi bo'lmaydi. Xudo xolasa endi ajoyib Xudodan. Onaxonni ham umrini Allohim o'zi uzoq qilsin ilohim. Mana bejizda ham sekin daftar uchkani olib boshladi. Endi Lelinka yo'q ekan, chizib chiqdilar. Endi xonalar endi patolog razmerini chizib chiqsak, o'lchab chiqsak, azizlar, ukamizni ham qo'llab-quvvatlab turinglar. Ilohim. Nasib bo'lsa yaxshi inson ekan, elda xizmatida bo'laman deyapti. Qo'llab quvvatlab layklarni bosib dumlab turinglar. E, rahmat akajon. Bizni kanalga o'tib, bizni kanalni ham qo'llab quvvatlaringlar. Obuna bo'lmaganlar obuna qo'yinglar. Usta Bekzod yozsalar chiqadi akam kanallar. Yozsalaringiz chiqadi. Nasib bo'lsa biz ham yaxshi niyatda shu qiynalgan oilalarga xizmat qilamiz qo'ldan kelguncha deb. Şu yolga çıkamız. Ha, usta hormen geldi. Salamat olun. Olça aldınız mı? Ha, olça aldık. Bir salamlaş beyin, çabuk bunu açılar bile. Abicim açılar, assalamu aleyküm. Nasıl olsun bana, ona kandı. Akkoya numaraları var ekim. Yeşik tırazda. Mayda çüydeleri var ekim, tırası kası. Hemkan kadar yendi, yardım kılığımız, dua kılığı. Koşumta küçüle geldi sizler. Xudo xolasa
Yok işler yaşlı yürüyordu. Bana sarılara kendisi. Başka bolsa buladı mı? Olan İnal götüler mi? Hurmatli obunachilar, yaxshimisizlar? Mana qo'limizdan kelgancha ustalarga qarashib beramiz. Buni bir yo'li menga solavering, ha? Shundan shunday. Shu qulayroq bo'ladi, solib o'tirilmaydi. Ichkarida ham ishlar juda ham qizg'in ketyapti. Endi ozgina vaqt bo'lib qoladi ustalarga qarashib edim. Qarashib beryapman. Chunki bu joylar azlar çöl zona bo'lgani uchun juda ham yeri qattiq ekan, ozmuncha qiyinchilik bo'lyapti. Duo qilib turinglar ustalarimizga ham Alloh taolo o'zi kuch quvvat bersinlar. To'g'rimi usta? Shunday, shunday to'g'ri. Azizam bir salomlashib qo'ying, sizga ham duoi fotiha qilsin. Assalomu alaykum. Dalina TV obunachilari. Yaxshimisizlar? Tanjonlar to'g'mi? Mana bugün onaxonni yordam qilyapmiz mana xudo xolasa. Bizni eshitib turgan, ko'rib turgan saxiy insonlar bo'lsa, yordamingizni ayamangizlar. Mana shu yerdagi Qashqadaryo ahli ham, dehqonot ahli ham ko'rib turgan bo'lsa, mana biz ham mana hasharga kiyib o'tiribmiz. Yordamni ayamangizlar. Yaxshilik qilsangiz, albatta savobi qaytadi. Savobi qaytadi. Qo'ldan kelgancha ehson qila olmasangiz hasharga kelinglar. Hasharga kelayotgan odamlar ham kelib ketyapti, kelyapti, ketyapti. Eshitayotgan bo'lsalaringiz, ko'rib turgan bo'lsalaringiz, yordamlaringizni ayamangizlar. Xudo xolasa, qo'ldan kelgancha. Bu inson Asqarjon, Asqarbek akamiz. Mendan bir yosh katta ekan, endi do'st aka-uka qatorida biz. Nimani usta abrordi, bojasi bo'ladi. Duo qilib qo'yasizlar. Farzandlar bormi? Bor. İlohim, farzandlarini baxtiga, oila a'zolarini, ota-onalarini baxtiga duo qilib qo'yasizlar, sog' bo'lsin ilohim. Biz ishda davom ettiramiz. Ya, kelingizlar. Keldim. Yarashdi mashinasi. Yarashdi. Kabralet. Nalashlangan. Nalashlangan ham keldizmi? O kichkina emasmi bu? Mana hurmatli saxovatpeshin insonlar, azizlarim, ko'pchilikni ko'maklab turgan moddiy yordamlari bilan shunchadan shuncha ishlar amalga oshirilyapti. Aksariyat ko'p narsalardan qarzam bo'lib qolyapmiz. Qo'llab turinglar aziz obunachilar, iltimos qilamiz sizlardan. Zero har bitta qilinayotgan amal, qilinayotgan yaxshi ish bemukofot qolmaydi xudo xolasa sizlar. Hurmatli aziz kuzatuvchilar, aziz obunachilar, mana bizga kerakli bo'ladigan narsalar hamma-hammasi keldi. Ozmuncha qarzam bo'lib qoldi. Endi bu yog'iga ham qo'llab turasizlar inshaalloh. Xudo xolasa mana ichkarida ishlar ham boshlandi, ya'ni o'sha banyani ustalarimiz tomonidan shkaturkalar qilishyapti. Bo'lmasam videoni shatta yakunlaymiz. Inshaalloh keyingi videolarimiz bundan ham qiziqarli bo'ladi, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar, borlaringizga shukr. Yaxshi kunlarda xizmatda bo'linglar. Rahmat.